Assalomu alaykum Azizbek Olimjonov kanalining qadrli obunachilari. Bormisiz, omonmisiz? Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays turfirmasining rasmiy ofisiga yetib kelganmiz azizlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga Umra ziyoratiga borish uchun qancha pul ketadi va qanday narsalar beriladi, shular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka va opa-singillarga videoni yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Azizbek, assalomu alaykum. Alaykum assalom, xush kelibsiz. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Azizbek, hozirgi kunda ko'pchilik ziyoratchilarimiz va obunachilarimiz tomonidan ko'proq beriladigan savollar. Ya'ni firma tomonidan nimalar beriladi va o'zlari bilan nimalar olib olish kerak, shular haqida batafsil ma'lumotlarni berib o'tsak. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bizning firmamiz tomonidan birinchi o'rinda bejik beriladi har bitta insonga. Keyin bunaqa kamzilchamiz beriladi. Centrum Holidays firmamizning logotipi tushirilgan. Har bitta mijozimizga keyin so'mgacha beriladi. Hammasida o'sha firmamiz logotipi bor. Ya'ni firma tomonidan bepulga beriladi, bu narsa. Beriladi. Xudo xolasa. Bundan tashqari erkaklarimiz o'zlari bilan nimalar olib olish kerak hozirgi kunda, Azizbek? Aka-ukalarimiz erkak kishilarga hozir ehrom kerak bo'ladi. Bu o'rtacha hozirgi kundagi narxi bir 100 ming 150 ming so'm atrofida bo'ladi. Keyin bitta chamadon olishadi. Bu chamadonimizni olishadi. O'rtacha bir kishilik bu. Buni 2 kishilik olishlari mumkin, 1 kishilik olishlari mumkin. O'zlarini oladigan narsalarga qarab bemalol olishlari mumkin. Buni endi o'sha erkak kishi aka-ukalarimiz har kunlik ishlatadigan, misol uyda ishlatadigan narsalarni bemalol olsa bo'ladi bunga. Ayollarimizda-chi? Ayollarimizda o'zlarining kiyimlari ehromga o'taveradi. Undan tashqari bitta chamadon olsa bo'ldi, shu bilan. Xudo xolasa, ya'ni o'zlariga miqdori, ya'ni hozirgi kunda miqdori necha kilo belgilangan aeroportlarimizda? O'rtacha bir 20-25 kilo olsa bo'ladi o'zlari bir kishiga. 20-25 kilo yuk olishlari mumkin. Borishda ham, kelishda ham. Borishda ham, kelishda. Ko'pchilik o'zbek aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz ko'pchiliklari tavsiya etishadi, ya'ni bu yerdan yengilroq narsa olib ketishadi va bu yerdan kelganda nevaralar, chevaralar degandek shularga bir sovg'a salomlar, tanish bilishlarga bizning o'zbegimizda shunday urf-odatlar bor. Ya'ni bir safarga chiqib kelsa, bir narsa olib kelib ilinadi qo'ni-qo'shnilarga. Shuning uchun iloji boricha o'sha 20-25 kiloni hisobini qilib, bemalol chamadonlarni olishlari mumkin. Xo'p, Azizbek, bundan tashqari yana hozirgi kunda qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Shularni ham bir qator aytib o'tib ketsak. Eng yaqini hozir 13, 15, 22, 29 noyabr kunlari Farg'ona Madina premyer reyslarimiz bor. Xo'p, Namangandan bir hafta bir marta reyslarimiz bor. Toshkentdan kunda-kunora reyslarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishaveradi. Xudo xolasa. Demak, mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarimizga bemalol to'lovlarni amalga oshirib va joylarni bron qilishlari mumkin. Xo'p, to'lovlar qanday amalga oshiriladi, Azizbek? To'lovlarimiz Telegramimizga aloqaga chiqsa, ekrandagi nomerlarga biz bank shot raqamini tashab beramiz. Eng yaqin banki bor, to'lov qilib berishadi. Cheki bilan bizga Zagram pasport tashab berishsa, joylarni bron qilib beramiz. Xudo xolasa. Bundan tashqari shart-sharoitlarimiz haqida ham videolarda bir aytib o'tib ketaylik. Xo'p. O'z safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Madinada 2 xil o'zbek milliy taomlari beriladi. Makkada 3 xil o'zbek milliy taomlari beriladi. O'zimizning povur akalarimiz xizmatda turishadi. Xudo xolasa. Endi gostinitsa oraliq masofalari Madinada 300 metr atrofida bo'ladi, Makkada 1,5 kilometr atrofida bo'ladi. Makkada 5 mahal namozga doimiy avtobuslar qatnab turadi, bemalol borib kelsa bo'ladi, qatnashsa bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p, bundan tashqari yana ziyorat sayohatlarimiz bor. Makkada, Madinada Payg'ambar ravzalari ziyorat qilinadi birinchi bo'lib, Xurmo bog'i va Qur'on bosmaxonasi ziyoratlar bo'ladi. Makkada Toyif shahri va Qizil dengizga sayohatlarimiz bor. Bundan tashqari yana mutaxassis ellikboshlarimiz sayohat, ibodat, ziyoratlar qildirib kelishadi. Xudo xolasa. Demak, birinchi bo'lib ziyoratni Madinadan boshlashadi. Ya'ni ziyoratchilarimiz Madinadan boshlab, ziyoratni boshlab, keyin ibodatga o'tib ketishadi. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda siz ham ota-onangiz va oila a'zolaringiz bilan birgalikda Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidaysni tavsiya beraman. Agarda siz ham niyat qilib yurgan bo'lsangiz, kommentariyada niyat qildim, inshaalloh bizni ham oila a'zolari bilan borishlik nasib qilsin deb kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar azizlar. Biz sizga eng ishonchlisini va garantiyalisini tavsiya qilamiz. Tanlov o'z qo'lingizda. Xo'p, Azizbek, hozirgi kunda, ya'ni noyabr oyiga narxlarimiz necha pul? Xo'p, noyabr oyiga Farg'ona bilan Namangandan uchadigan reyslarimizni $1100 qilib beramiz. Toshkentdan uchadigan reyslarimizni $1000 qilib beramiz. Ya'ni reyslarimiz to'g'ridan to'g'ri parvozlar amalga oshiriladi. Hech qanday peresatkalar bo'lmaydi. Primoy bo'ladi.
Do'stlar, tavsiya beraman, bog'laninglar, ekranda raqamlar bor va bundan tashqari musofirdan kuzatib turgan aka-ukalarimiz va bizni qo'shni davlatdan kuzatib turgan aka-ukalarimiz va opa-singillarimiz ham bemalol mana shu ekrandagi raqamlar orqali Telegram, WhatsApp orqali ham o'z savollaringni yo'llashlaring mumkin, xudo xolasa. Xo'p, Azizbek, xudo xolasa sizga Azizbek Olimjonov kanalidan chiqyapti desa, bir bonus va chegirmalar ham qilib berasizmi? Iloji boricha yangiroq narxlar berishga harakat qilamiz. Beriladi, xudo xolasa. Rahmat. Hurmatli obunachilar, xo'p, Azizbek yana bundan tashqari hozirgi kunda ziyoratchilarimiz tomonidan beriladigan ko'p savollardan biri, ya'ni yoshi katta insonlar boradi, ya'ni arvachada yuradiganlar, oyog'i tolib qoladi. Shularga arvacha masalasi nima bo'ladi? Qanday bo'ladi? Bu yerdan olib ketgan yaxshimi yoki u yerda ham beriladimi? Xohlasa, battan olib ketsa ham bo'ladi. Unga kiloga hisoblamaydi. Agar xohlasa, attan ham olsa bo'ladi, atta bepul beriladi. Ya'ni o'sha yerda bemalol olib foydalanishlari mumkin. 14 kun mobaynida bemalol foydalanishlari mumkin. Xo'p, gostitsiyamizda piyoda borib kelish imkoniyatlari ham bormi? Bor. Agar xohlasa, yoshroq ukalarimiz bo'lsa, Makkada bir 10-15 minut atrofida bir tarafiga yetib olsa bo'ladi, haramda bo'lishadi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, Centrum Holiday'ga agarda yaqinroq joylardan ko'rib turgan bo'lsalaring, bemalol manzil ofislari o'sha stansiyaga kelib ham batafsil ma'lumotlarni olib ketishlari mumkin. Xudo xolasa, bexijolat Azizbek Olimjonov kanalidan chiqib telefon qilyapman deyish esdan chiqmasin. Azizbek, xudo xolasa, hozirgi kunda misol sinfdoshlar, og'aynilar, qo'ni-qo'shnilar, yori birodarlar, qarindoshlar bir 30 ta 40 ta bo'lib bitta oiladan shunday billa ketaman deganlarga qanday bonus chegirmalarimiz bor? Aloqa chiqsa, iloji boricha yangiroq qilib beramiz narxlarni. Narxlarini qilib beriladi, bonuslar qilib, xudo xolasa. Do'stlar, shoshilamiz. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yagona bo'lgan rasmiy litsenziyalik Centrum Holidays bilan safaringizni birgalikda amalga oshirish imkoniyati bor, do'stlar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov kanali bo'ldi. Bizni kuzatib boringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Azizbek, sizga ham rahmat. Obunachilaringizga bir xudo xolasa chiroyli narxlar qilib berasiz degan umiddaman. Qilib beramiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.